Assalomu alaykum va rahmatulloh. Musulmon birodarlarim, yana sizlarga kichkina bir ma'lumot. Qabristondan Makka shahridagi murabbalarni sizlarga tushuntirgandimmi? Mana shular kvadrat. 305-chi kvadrat. 307-chi kvadrat. Mana endi qabrlar qanday? Mana hozir men sizlarga aniqlab beraman. Ko'p kishi aytibdiki, nimaga bular tosh qo'yilgan deb. Hozir men sizlarga aniqlab beraman. Mana bitta hoji ko'milgan bo'lsa, mana men 304-chi kvadratda. Mana shu 304-chi kvadrat. Mana shu 9-chi sizlarga 15-chi qabr deydi. 304-chi kvadrat 15-chi qabr deydi. Hozir mana bu yerda mana birinchisi nomerlar keladi. Mana bu 9, 10, 11, 12, 13, 14, mana bu 15 keladi. Yoki subhanalloh. Yoki men sizga qanday tushuntiraman mana. 304-chi kvadrat sizlarga aytadiki 9-chi qabr deydi. 9-chi qabr. Qanday? Mana birinchi mana birinchi tosh turgan mana bu birinchi qabr bo'ladi mana. 1 mana bu 2-chi qabr, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9 ketdi. Masalan aytadiki falonchi hoji falonchi joydan qabri deydiki 304-chi kvadratda deydi 15-chi qabr. Mana sanab keldilaringa, beqacha 9 bo'ldi. Mana aytdi 10 yozilgan. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mana bu yerda ko'milgan bilan. Mana 15-chi qabr. Mana shunday topib oladi. Kim onasi o'lgan bo'lsa, dadasi o'lgan bo'lsa, mana shunday qabr. Subhanaka ya robbi. Ya'ni subhanalloh. Menga yana odamlar savol berishdiki, nimaga bular marmar qo'yishmaydi? Islom shariatida marmar qo'yish bormi yo'qmi? Alhamdulillah, hamma arab davlatlarida emas. Bir xil Misrda, Suriyada, Iordaniyada, Lubnanda, Jazoir, Mag'rib ko'p arab davlatlarida mana shunaqa marmar ham qo'yishadi. Lekin alhamdulillah mana bu haramingda, ya'ni yaxshi bo'ladi. O'shanga odam o'lishdan oldin vasiyat qilib ketish kerakki, o'sha vasiyatni yetkazish kerak. Men o'lsam, meni boshimga marmar qo'ymanglar, tosh qo'yinglar, duo qilinglar bo'ldi. Mana shuni vasiyat qilib ketish kerak. O'lishdan oldin marmar qo'ymanglar, harom mumkin emas deb. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Subhanalloh.